Assalomu alaykum, hurmatli Bunyodkor futbol klubining rahbariyati, ishchi xodimlari, murabbiylar va klubning jonkuyar muxlislari, bugun sizlarni har biringizga chin ko'ngildan rahmat aytib, samimiy tilaklarimni bayon qilmoqchiman. Ayniqsa yoshligimdan menga futbol sir asrorlarini o'rgatgan marhum Akmal Rasullayev, murabbiyim Sergey Chigatayev, katta futbolga yetaklagan Mirjalol Qosimov, Shuhrat Maqsudov va hozir kunga yetib kelishimga asosiy sababchi bo'lgan va menga imkoniyat bergan Vadim Abramov, Karlenchka, akademiyada yo'l yuruq ko'rsatgan Azamat akaga va yangi jamoaga o'tishimda qarshilik qilmagan va qarorimni hurmat qilgan Bunyodkor futbol klubining rahbariyatiga chin ko'nglimdan minnatdorchilik bildirib qolmoqchiman. Futbolchilik faoliyatimda yangi sahifa ochish arafasida turibman. Ishonamanki, sizlar meni bu qarorimni qo'llab-quvvatlaysizlar. Qayerda bo'lsam ham meni katta futbolga va katta hayotga yetaklagan Bunyodkor jamoasini hech qachon unutmayman va har doim ularni muxlisi bo'lib qolaman. Hozir kungacha yetib kelishimga va erishgan va erishayotgan har bir yutuqlarimda sizlarni qo'llab-quvvatlashinglar, yordamingizlar, duoyinglar sababchi deb hisoblayman. Qayerda bo'lsam ham Bunyodkor har doim yuragimda qoladi va qonimda Bunyodkorning qoni urishda davom etadi.